Dur. Ana o'ljamiz. Ey bola. Obaga dondonayı biz bilan arabada sayr qilishni xohlamaysanmi? Nereye gitsin çocuğum? Ye! Bola qani? Bu yerga hindular bormi? Qo'rqmasang-chi bolakay, hindular yo'q. Qanaqasiga qo'rqaman, men hindular boshlig'iman-ku. Sen bolani zeriktirma, men qishloqdan xabar olib kelaman. Ey, bag'ini menga qo'yib ber, o'zim bilaman. Men senga ishonaman. Bu nima qilyapsiz? Kuyib ketdi. Xat. Abinazar Donfik. O'g'limni qaytarib olishligim uchun menga $250 tamom to'laysiz. Sen shuni o'qitay, u qaysi bir o'ldiradi, dadasini men o'ldiraman. Pulimiz yo'q-ku, qanday ko'ndirasan? Ey, bitta narsa yashirib qo'yganman, dadasi yo'q deb bo'lib ketadi. Sen yo'q demasang mayli. Men seni o'yladim. Rozman. Qancha vaqt ishlab tura olasiz? 15 soat ishlab tura olaman. Sizgacha Meksika chegarasiga yetib olamiz.